Nexia ishqibozidagi shunaqangi tinig'ini topib qo'ydim. Посадка qilib ovqatlarni tushirib berishibdi. Hozir bitta layk bosib turishingizga arziydi, aka. Boru akam unamayotgandi, aka, 3 marta kelib video olaylik desam, uchinchisida unadi boru. Yili nechida, akam? 2014. Краска sichi? Краска si top toza yurganichi? Ha? Yurgani 170 ming yurgan, un qarang, ichlarni bitta olib boring, ko'rsating aka. Hozir bitta layk bosib bermasi bo'lmaydi. Bu talonlargacha hattoki terilgan ekan. Pioneer magnitofoni ham bor ekan. Bitta ko'rsatib, bitta gaz bosamiz. Aka, hozir bitta layk bosib bermasi bo'lmaydi. Краска si top toza, narxini nechi pul deyapsiz, aka? Ha? 6300 deyaptilar. Lyukskani sanang 1.6 propanda mashinamiz. Aloqaga chiqaverasiz, egalarini past raqamdan qoldirib beraman. Hali ham layk bosmas. Layk bosib bering, aka.